the self-appointed guardians of internet. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Siz har doimgidek Sardor Davronov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib bir video rolik bo'ladi. Videomiz yoqib sizga foydasi tegadigan bo'lsa, bizni bir donaga like va chiroyli kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Bugun siz uchun Android telefoningiz uchun ajoyib bir programma haqida gaplashamiz. Bu programma orqali do'stlaringizga prank, ya'ni hazil uyushtirishingiz mumkin. Albatta, ajoyib programma. Xuddi mana shu programmani o'rnatishingiz kerak bo'ladi. Bu programmani bizning veb-saytimiz uzandroid.ru saytidan o'tib, bemalol yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xuddi mana shu videoni silka opisaniyasida, ya'ni videoning tagida silkasini qo'yaman. O'tib, hoziroq yuklab olib, siz ham ishlatib ko'rishingiz mumkin. Saytimizdan o'tib yuklab olganingizdan keyin xuddi mana shunday chiqadi sizda. Sizda ham albatta bu do'stlaringizga, ya'ni o'sha xuddi telefonning ekrani chil-chil bo'lib sinib ketgandek taassurot qoldiradi. Albatta, buni hozir hammasini o'zim noldan tushuntirib o'taman. Bizni esa boshlayotgandek like bossangiz bo'ldi. Xo'p, o'rnatib olganingizdan keyin birinchisi mana bu crack screen, ikkinchisi mana destroy screen, uchinchisi fire screen. Biz birinchisini mana bu bossangiz, mana buni bossangiz birinchisini ichiga bitta bosamiz. Mana aytyapti, mana shu telefon ekrani qay holatdasin siz. Misol uchun tasavvur qiling, siz telefoningizga xuddi shu programmani o'rnatdingiz va xuddi mana shu dasturni nastroyka qilib qo'ydingiz. Buni o'zini hozir sekundlari bor, necha sekunddan keyindir avtomatikki shu programma ishlaydi va ekranga bir tegingan paytda ekran chars deb sinadi. Do'stingiz birdaniga qo'rqib ketadi. Xuddi telefonning ekranining, sizning telefonning ekranini sindirib qo'ygandek bo'ladi. Shu tariqa prank, ya'ni hazil qilishingiz mumkin do'stlar. Xo'p, xuddi mana bu unsini qo'yamiz. Bu yerda aytyapti, shake, xohlasangiz shakiga qo'shingiz mumkin. Tovush, ya'ni tovush degani o'sha ekranga tegingan paytda pastda va timingga 5 sekund 5 sekundlikka qo'yamiz va playni bosamiz. Hozir bu sinab ko'rish uchun qarab turing. Hozir men ekranga teginmayman. Oradan 5 sekund o'tgandan keyin ekranga bitta teginaman, ekran chars deb ko'rilganini guvoh bo'laman. Albatta, bu zapisda ko'rdim yo'qmi, bilmadim uni, lekin mana hozir men endi ekran zapisi bu narsani olyaptimi yo'qmi bilmayman, lekin menga ekran o'sha singanday bo'lib ko'rindi. Yana bitta. Xo'p, endi xuddi yana bu programmaga kiramiz. Qaytib boshqa ikkinchisi mana bu xohlasangiz bu malatukda o'q ovozi pichoqda mana qo'yamiz mana shu birinchisini va destroyni bitta bosamiz. Endi ekranga bitta teginib ko'ramiz, mana sinyapti ekran, ko'rdingizmi? Albatta, bu programmani do'stlar o'zingiz ishlatib ko'ring. Buni xususiyatlari juda ham ko'p yana. Mana bu yerda olov, uchinchisi fire deb mana bu olovni bunday qilib ekranga chizishingiz mumkin. Har xil yozuvlar ko'p ush Telegram kanalida ko'raman, mana shu olovdan ismlarni o'zim chiqarishgan. Bu programma yordamida mana albatta bajarish mumkin. Misol uchun mana shunday olov yoqib har xil nimalardir qilish mumkin. Xo'p do'stlar, bu programmani hoziroq olib siz ham ishlatib ko'ring. Android uchun ajoyib programma. Bu programmani bizning veb-saytimiz uzandroid.ru saytidan o'tib, bemalol yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Videoning tagida silkasini qoldiraman do'stlar, o'tib bemalol yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bir donaga like va kommentariyada izohlarda bir donagina fikringizni yozib qo'ysangiz, bundan juda ham xursand bo'lamiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' salomat bo'ling.